Bir cho'pon har mahal qo'ylarini qo'rasiga qamagandan keyin qo'ylariga qarab Oyatal Kursiyni o'qirkan. Bismillahir rohmanir rohim. Allohu la ilaha illa huval hayyul qayyum deb oxirigacha o'qirkanda, undan keyin qo'ylari tomon shuf derkan. Suf derkan. Va uyga kirib ketarkan. Boshqa qo'ylarni, boshqa cho'ponlarning qo'ylariga bo'rilar, o'g'rilar, qanaqangidir kasalliklar kelsa, buning qo'ylariga hech qanaqangi kasallik, bo'rining hujum qilishligi, o'g'rining hujum qilishligi, qanaqangidir talofotlar bo'lmas ekan. Bir kun aytadi cho'pon, bir kun keldim, yomg'ir yog'ayotgan edi. Yomg'ir yog'ayotganida men qo'ylarimni xonasiga, qo'rasiga qamadimda, undan keyin yugurib uyga kirdim. Yugurib uyga kirganimdan keyin kiyimlarimni almashtirib, kiyimlarimni quritib,